Hörmətli Şərq Türkistanlıq qərindaşlar, Şərq Türkistan xəbər agentliyining xəbərlər proqrammasida ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Tuanda təfsili məzmunlarni diqqətinizə sunumuz. 2024 yılı 10 aydan 2025 yılı 2 aygacha bo'lgan aralıqda kishilik huquqni kuzatish tashkiloti Kanada, Fransiya, Germaniya, Yaponiya, Qirg'iziston, Norvegiya, Gollandiya, Angliya va Türkiye qatarlıq 9 davlatda yashaydigan muajiratga Uyg'urlar ichidagi qisqa muddatlik ziyorat uchun chet elga chiqishga ruxsat qilinganlar yoki Xitoy hukumati qo'llagan sayohat orqali Sharq Turkistonga ziyoratga borganlar pasport va sayohat kinishkasi elib uzun muddatdan keyin Sharq Turkistondan mangu ayrilgan bir jup ayolni o'z ichiga olgan 23 nafar Uyg'ur va 2 mutaxassisni ziyorat qilish Xitoy hukumati tashkillagan sayohatga munosabatlik surat, hujjat va do'yin sinlariga o'xshash ommaga oshkora barliq manbalarni inchiklash natijasida 3 fevral kuni Xitoy Uyg'urlarning sayohat qilishiga ig'ir cheklama qo'ymoqda nomli doklad e'lon qilib, Xitoyning Uyg'urlarni qandoq kontrol qilganligini va Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilik qilmishini yushirib, Sharq Turkiston vaziyatini tinch gullangan qilib ko'rsatishga urinayotganligini fosh qilgan. Dokladdan ma'lum bo'lishicha, Xitoy tajovuzchi hukumatining Uyg'urlarning chet elga sayohat qilishiga cheklama qo'yib qolmay, chet elga sayohatga boradigan Uyg'urlarga ig'ir yuklarni yuklagan va xalqarada qo'g'dildigan Uyg'urlarning inson haqlarini daxli ta'rizga uchratgan. Gerçi Xitoy dunyoga Sharq Turkistondagi vaziyatning normal ekanligini bildirmoqchi bo'layotgan bo'lsa-mu, ammo bu qilmishi atalmish Xitoydagi 12 million Uyg'urga ijro qilinayotgan cheklamasini ko'rsatib qo'ygan. Xitoy tajovuzchilari 2016 yılı Sharq Turkistondagi Uyg'ur va boshqa Turkiya xalqlariga qattiq irqiy qirg'inchilik yurgizgandan buyon Uyg'urlarning pasportini xalqancha musodir qilgan va Uyg'urlarni chet el bilan aloqa qilganlik uchun turmaga tashlagan. Doiralar hozir bir qism Uyg'urlarning xalqaro sayohat uchun pasport iltimos qilish yoki qaytarishiga ruxsat qilsa-mu, sayohat qilganlarni qattiq tekshirgan. Kishilik huquqni kuzatish tashkiloti e'lon qilgan dokladda qayd qilinishicha, Xitoy sayohat cheklamasini oddiylashtirish orqali bir qism Uyg'urlarning uzun yillardan buyon chet eldagi tuqqanlari bilan ko'risholmaslik vaziyatiga xotima berib, chet eldagi yaqinlari bilan qisqa vaqtda bo'lsa-mu jam bo'lish sharoitini hozirlagan. Xitoy hukumati Uyg'urlarni bostirish uchun sayohat cheklamasini yurgizgan. Yaqindan beri atalmish Şinjandan ayrilgan yoki atalmish Şinjandagi tuqqanlari bilan ko'rishayotgan Uyg'urlar chet elga ziyoratga berishdagi maqsadni hukumatga uqtirish kerak ekan. Aile ziyarati sababi bilan iltimos qilganlar cho'qim chet eldagi oila a'zolarining taklifnomasi, ularning shaxsiy uchurlari, adresi, xizmat o'rni va boshqa materiallari bilan ta'minlash kerak ekan. Buningga ruxsat qilish qattiq qoidalarni shart qilgan. Ya'ni sayohatchilar cho'qim chet eldagi faoliyatchilar bilan aloqa qilmasligi, Xitoy hukumatini tanqid qilmasligi, ma'lum muddat ichida qaytib kelishi kerak ekan. Turkiyaga o'xshash musulmonlar o'ltiraqlashgan davlatlarni sayohat qilmasligi kerak ekan. Ziyoratni qabul qilgan bir qancha kishi har bir oiladan faqat birla odam bir vaqtda sayohat qila oladi va chet eldan qaytib kelishni kafolatlantirish uchun oila a'zolari go'ro'ga ilinadi degan. Ba'zilarning aytishicha, sayohat ijozati berishdan ilgari ularning kepil bilan ta'minlashi talab qilingan. Bu qoidalarga amal qilmaslik ularning kepillari yoki oila a'zolarini qattiq jazoga uchratadigan. Sayohat qilishga ruxsat qilinganlar chet elda sayohat qilayotganda bekitilgan katibash ular bilan doim aloqalashib, kundalik faoliyatlardan xabardor bo'ladigan. Sayohatdan qaytib kelgandan keyin doiralar ularning pasportini yana musodir qilib oladigan. Sayohat qilgan davlatlardagi Uyg'urlarning ahvolini so'raydigan. Xitoyga vizasiz sayohat qilish shartiga to'shadigan chet el pasporti borlar oilasidagilarga cho'qim orqa ko'rinishini tekshirib, yerlik hukumat o'rinlari, mahalla komiteti va oilasidagilar turishliq yerlik soqchilarning oldin tasdiqlash kerakligini aytgan. Ular atalmish Şinjandagi yurtiga qaytgandan keyin ba'zilari so'roq qilingan va mehmonxonalarda turishi talab qilingan. Tuqqanlarining uyiga yerlashishigami ruxsat qilmagan. Xitoyni ziyorat qilish uchun viza talab qiladigan davlatlarning fuqarosi bo'lgan Uyg'urlar uzun bir iltimos qilish vaqtiga ehtiyoj bo'ladi ekan. Siyosiy faoliyatchilar qatnashgan so'rin, to'ylarga borganlarning viza talabi rad qilinadi ekan. Xitoyning diplomatik xodimlari chet ellarda yashaydigan bir qism Uyg'urlarni Xitoy Kompartiyasining organi bo'lgan atalmish Şinjan Birlashma fronti xizmat bo'limi tashkillagan atalmish Şinjan sayohatiga qatnashishga yetaklagan. Bu sayohatlarga qatnashish uchun kishilar cho'qim Xitoyning davlat kimligi, pasporti va atalmish Şinjandagi oila adresining ko'paytirilgan nusxasi bilan ta'minlash kerak ekan.
Андан bu tizimlik Xitoyga avatilgan bo'lib, u yerlik soqchixona, jamoat xavfsizligi idorasi va terrorlikqa qarshi turish bo'limi, shundaqla mahalla komiteti qatorliq har qaysi tarmoqlardan o'tadi ekan. Rasmiy sayohatga faqat tasdiqlangan kishilarla borsa bo'ladi ekan. Chet el pasporti bor Uyg'urlarmi bu sayohatlarga qatnashish uchun cho'qim Xitoy fuqaroligidan voz kechishi kerak ekan. Dokladda aytilishicha, Uyg'urlar bu xil sayohatning o'zlari yolg'iz sayohat qilganga qaraganda texmi bexatar bir tanlash ekanligi. Viza iltimos qilish sur'ati tez va jarayon texmi oson bo'lib, bu rayonni o'zlari ziyorat qilgandiki va soqchilarning savol so'roqlari shundaqla qo'lga olinish xavfidan saqlang'ili bo'ladiganligini aytgan. Bu sayohat ömkeге qatnaşqan Uyg'urlar o'zlarining Birlashma front amaldorlari tarafidan yaqindan kuzatiladiganligini, oilasini yo'qlash uchun ruxsat so'rashga majbur bo'lganligini, hatto o'zaro Xitoycha so'zlashadiganligini aytgan. Xitoycha ravon so'zlayolmaydiganlar uchun pinin yoki fonetikalik izohatlar orqali atalmish Şinjanni maqtagan ssenariyalar tayyorlanib, Xitoyning atalmish Şinjanni tinch gullantirayotganligini tashviq qilishi talab qilingan. Sayohat qilishga ruxsat qilingan Uyg'urlar asosan Urumchi va atalmish Şinjanning shimolidagi ikki shahardan bo'lib, ko'pincha Uyg'urlar Sharq Turkistondan ayrila olmaydi ekan. Chet ellardagi Uyg'urlar turma va lagerlardagi yaqinlarini bilmaydi ekan. Xitoy hukumati bu tür sayohatlarni ham rasmiy mediada, ham hukumatga aloqador shaxslarning ijtimoiy axborot yo'llanmalarida tarqatib, atalmish Şinjandagi kishilik huquq dafsanchiligini oqlashga uringan. Sayohatni kontrol qilish orqali Xitoy Kompartiyasi Uyg'urlarning oilasi bilan izchil aloqa qilish va atalmish Şinjanni ziyorat qilish badaliga sukutni tanlash, Uyg'ur kultural faoliyatlari va boshqa faoliyatlardan qochish sharoitini borliqqa keltirgan. Doklad yana Xitoy doiralarining uzundan buyon o'qituvchilarni jimoqtirib, chet ellarda yashaydigan Uyg'urlar, faoliyatchilar va Xitoy hukumatini tanqid qiluvchilar, shundaqla ularning Sharq Turkistondagi oilalarini nishonlab, chegaradan halqagan bostirish ilib borganligini, Xitoy hukumatining xalqarada belgilangan qonun majburiyatlarga asosan Uyg'urlarning erkin sayohat qilishiga yo'l qo'yishi, chet el munosabati borlarni jazolashni to'xtatishi va Uyg'ur diasporasiga qaratilgan bostirish tadbirlarini oxirlashtirish kerakligini ta'kidlagan. Sharq Turkiston surgunda hukumati 4 fevral kuni Xitoyning bu aldamchi taktikasiga qarata Xitoyning vatanni ziyorat qilish dramasining parda orqasida josuslik, bostirish va yer sharviy bexatarlikka tahdid selish strategiyasi yoshiringandir nomli axborot e'lon qilib, Xitoyning dunyo ko'rolmayotgan abdi beshirsini echib tashladi. Axborotda mundaq deyildi. Sharq Turkiston surgunda hukumati Xitoyning istihbarat va ta'sir kuchi organlarining muhim tarmog'i bo'lgan Birlik front xizmat bo'limi tashkillagan eng yangi tadbir tashviqot harakati va psixik urushni qattiq aybladi. Kishilik huquqni kuzatish tashkilotining yaqinda e'lon qilgan dokladida Xitoyning Uyg'urlarga safarga chiqish cheklamasini qattiq ta'kidlagan bo'lsa-mu, ammo Xitoy Kompartiyasi va Xitoy Kompartiyasining davlat alqan bostirishidagi muhim bir omilni ko'zdan qochirgan. Bu atalmish vatanni ziyorat qilish majburiy bo'lib qolmasdan, balki Sharq Turkistonliklar, ya'ni Uyg'urlarga singib kirish, nazorat qilish, ta'sir ko'rsatish va kontrol qilish uchun laylangan yer shari xarakterlik ta'tir tashviqot harakatining bir qismi. Sharq Turkiston surgunda hukumatining Cumhur raisi doktor Mamdumin A'lo apandi bu nuqtani ta'kidlab mundaq dedi. Xitoy bu rag'batlantirish va majburlash safarini bahona qilib, Sharq Turkistonlik muhojirlarga singib kirish, kontrol qilib olish va josuslik qatorliqlarni qilyotidi. Bu Xitoyning Sharq Turkistonni mustamlaka qilish, irqiy qirg'inchilik va ishg'ol qilish harakatiga qarshi kurashimizni ojizlashtirish uchun yurgizilgan psixik urushi va axborot to'plashdir. Bu safarlar axborot to'plash va psixikalik urush uchun bo'lib, qatnashuvchilar chet ellardagi mustaqillikni qo'llaydigan Sharq Turkistonlik faoliyatchilar va tashkilotlarni josuslik qilishga majburlab, mustaqillikni qo'llash kayfiyatining oldini olishga majburlanadi. Xitoy Kompartiyasi shaxslarga istihbarat bilan ta'minlash, yolg'on uchur tarqitish va Sharq Turkistonning mustaqillik harakatini ojizlashtirishga zo'rlab besim ishlatadi. Bu strategiya Xitoy Kompartiyasi Markaziy komitetining 1996 yılı 7. numurluq hüccetida aniq ko'rsatilgan uzundan buyon davomlashtirayotgan Sharq Turkiston masalasining xalqaralashishining oldini olish qara niyatini isbotlaydi. Yaqinqi yillardan buyon dunyoning har qaysi joylarida yashayotgan muhojiratdagi yuzlagan, minglagan Sharq Turkistonliklar Sharq Turkistonga sayohatga berishga rag'batlantirildi. Afsuski, ular doim Xitoy istihboroti bilan hamkorlash tahdidiga uchraydi. Rag'batlantirish, qaqti-so'qti qilish, oila a'zolariga tahdid silish va psixikalik kontrol qilish orqali Xitoy Kompartiyasi qatnashquchilarni Beyjingning davlat halqigan bostirish to'rida maxfiy xodim bo'lishga majburlaydi.
Sharqi Turkiston surgunda hukumatining tashqi ishlar va diplomatiya xavfsizlik ishlari ministri Salih Xudoyor bu harakatlarning ig'ir bexatarlik tahdididan ogohlantirib mundoq dedi. Xitoy hukumati vatanni ziyorat qilishni oldin maxfiy planlab olib, axborot xodimlarini qabul qilib, Sharq Turkiston muhojirlariga ta'sir ko'rsatish va kontrol qilish orqali Xitoy ishg'oli va irqiy qirg'inchiligiga qarshi kurashni ojizlashtirmoqda. Erkin dunyo hukumatlari buni ig'ir bexatarlik tahdidi deb e'tirof qilish va keskin harakat qo'llanib, Beyjingning zo'ravonligiga taqobil turishi kerak. Uning ustiga bu sahna xarakterlik ziyorat Sharq Turkiston xalqiga qartilgan irqiy qirg'inchilikni yoshirish va inkor qilish rolini o'ynaydi. Millionlab kishilar jazo lagerlariga qamalgan, majburiy emgakka qul qilingan yoki yuqori bexatarlik turmalarga solangan. Beyjing inchiklik bilan sayyora o'yinlar, ssenariyalik guvohlik berish va kontrol qilingan obrazlar orqali tinchlik va taraqqiyot degan xiyoliy tuyg'uni uydurishga urindi. Sharq Turkiston surgunda hukumati ogohlantirib deydiki, bu nuqul tashviqot emas, balki Xitoyning haqiqatni burmalash va qarshilik ko'rsatish strategiyasining faqat bir qismidir xolos. Harakat chaqiriqi. Birinchi, Sharq Turkiston surgunda hukumati barliq Sharq Turkistonliklar, ya'ni Uyg'urlarni Xitoy Kompartiyasi yetakchiligidagi bu istixborot harakatiga qatnashishni rad qilishga da'vat qiladi. Hamda ogohlantirdiki, bu xildagi safarlarga qatnashuvchilar va ularning tunish bilishlari xavfga uchraydi. Biz demokratik hukumatlarni bo'libmi Sharq Turkiston muhojirlariga sohibxonlik qilgan hukumatlarni mushu sharoitdami Sharq Turkistonga berib kelgan kishilarni qattiq nazorat qilishga chaqiramiz. Xitoy kontrolligidagi rayonlardan qaytib kelganlar Xitoy axborot organlarining majburlash, qaqti-soqti qilish yoki josus qabul qilish alomatlaridan tekshirilishi kerak. Biz G'arb axborot organlari va qonun ijro qiluvchilarni Birlik front xizmat bo'limi yetakchiligidagi tashabbuslarni bevosita davlat bexatarligiga tahdid deb qarashga da'vat qilamiz. Xitoy Kompartiyasining chet eldagi ayg'oqchilari Sharq Turkiston milliy harakatiga singib kirish, ojizlashtirish va yo'qotish uchun faol tirishyotidi. Hukumatlar cho'qim keskin harakat qo'llanib, Xitoyning davlat halqigan bostirishiga taqobil turishi kerak. Biz siyosiy belgilgüchilarni surgundagi to'plamlarga qartilgan Xitoyning ta'sir ko'rsatish harakatiga qarshi qattiq axborot tadbirlarini yo'lga qo'yishga chaqiramiz. G'arb davlatlari shuni to'nib yetish kerakki, Xitoyning bostirishi Sharq Turkistonni ishg'ol qilish bilan to'xtab qolmasdan, balki u demokratik jamiyatlargacha kengaydi. U yerda o'qituvchilarni jimiqtirish, mahalla komitet rahbarlari va tashkilotlarni chiritib, Sharq Turkistonning mustaqilligini qo'llash harakatini ojizlashtirish uchun barliq razil vositalarni qo'llanishga urindi. Xitoy Kompartiyasining o'z hujjati uning maqsadini isbotlaydi. Xitoy Kompartiyasi Markaziy komiteti 1996 yili 7 nomerli hujjatda hokimiyatning singib kirishi, nazorat qilishi va ta'tir tashviqot orqali Sharq Turkiston masalasining xalqaralashishning oldini olish strategiyasi o'tirg'a qo'yilgan. Bu hargizmi yangi siyosat emas. U Beyjingning Sharq Turkiston xalqiga qarshi uzun muddatlik ishg'oli va urushining davomi. Dünya Xitoyning aldam xaltasiga tushmasligi kerak. Sharq Turkistonning mustaqilligini asliga keltirish xalqimizning kishilik huquqi, erkinlik va mavjud bo'lib turishiga kafolatlik qilishining birdan-bir yo'li ekanligini ta'kidlaymiz. Sharq Turkiston xalqi adolat, erkinlik va millatimizning mustaqilligini asliga keltirish uchun bo'shashmasdan qat'iy kurash qiladi. 28 yil burunqi bugungi kunda, ya'ni 1997 yili 2 ayning 5 kuni aziz vatanimizning G'ulji shahrida tajovuzchi Xitoyning Sharq Turkiston xalqiga qarata yurgizayotgan zulmiga chidab bo'lolmagan vijdonli Uyg'ur xalqi ko'chalarga to'kilib tinish namoyish orqali haq huquqlarini talab qilgan bo'lsa-mu, Xitoyning dahshatli bostirishi natijasida necha minglagan Uyg'urlarning qonlari behuda oqqan, turmalarga qamalgan fojialik bir kun. Bu kun shundoq bir kunki, vijdonlar uyg'ongan, Sharq Turkistonning mustaqilligi uchun asos solingan, xalqimizning Sharq Turkistonning mustaqilligini asliga keltirish irodasi yana bir qatim namoyon bo'lgan, tangning hamon bir kuni otadiganlik umidi kuchlangan bir kun. Sharq Turkiston surgunda hukumatining Cumhur raisi doktor Mamtimin A'lo apandi bu kunga bag'ishlab bayonot e'lon qilib mundoq dedi. Bugün biz G'ulji qirg'inchiligining 28 yilligini xotirlamoqdamiz. Bu kun fojiaga to'lgan va chidam g'ayratga simvol bo'lgan bir kun. Shundaqla Xitoyning Sharq Turkistondagi Uyg'ur, Qirg'iz, Qozoq va boshqa Turkiya xalqlariga qarata izchil davomlashtirib kelayotgan irqiy qirg'inchilikni ro'shan eslatadigan kun. 1997 yılı 5 fevral günü minglagan Uyg'ur, Qirg'iz, Qozoq va boshqa Turkiya xalqlar 2 Sharq Turkiston Jumhuriyatining tarixiy poytaxti G'ulji shahrida yig'ilib, Xitoyning mustamlaka hokimiyati, diniy zulm, sistemlik kamsitish va zo'ravonligiga qarshi tinch namoyish yo'li bilan
erkinlik, adolat va tüp huquqlarni asliga keltirishni talab qildi. Xitoy ishg'olchilari vahshiylarcha bostirishga boshladi va qo'lida temirning sunuqi yo'q namoyishchilarga o'q chiqarib, 100 dan ortiq kishini naq maydonda rayimsizlarcha qirg'in qildi. Minglagan kishi qo'lga olindi. Ularning ko'pinchisi turmada qiynalib o'lib ketdi. Yana ba'zilari o'lim jazosiga hukm qilindi. Sonsizlagan oilalar vayron bo'ldi. Urug' tuqqanlari g'oyib bo'ldi. Ularning faryodlari Beyjingning temir tapini ostida tunjiqtirildi. G'ulja qirg'inchiligi faqatla bir qo'rqinchli vahshiy voqea bo'lib qolmasdan, balki Xitoy ishg'oliyatchi armiyasi bugungi kunda elib berayotgan irqiy qirg'inchilikning bishorati edi. 1997 yildagi qirg'inchilikni keltirib chiqargan mustamlika siyosatlari bugungi kundagi umumyuzlik etnik qirg'inchilik, majburiy emgakka silish, keng ko'lamli qul qilish, keng ko'lamli tutqun qilish, majburiy tug'mas qilish, majburiy assimilyatsiya va davlat qo'llashi bilan bosqinchilik qilish harakatlariga yo'l ochdi. Dunyo 1997 yili harakat qilmay qo'l qo'yishtirib qarab turdi. Bu mag'lubiyat sababidan Xitoy irqiy qirg'inchilik siyosatini kuchaytirdi. Bugungi kunda millionlagan Uyg'ur, Qozoq, Qirg'iz va boshqa turkiy xalqlar jazo lagerlari va turmalarda qamalib, madaniyati, kimligi, kulturi va insonligi yo'qotilmoqda. Farzandlari oilasidan majburiy tortib olinmoqda, mavjudligi tahdidga uchramoqda. Sharq Turkiston surgunda hukumati Amerika, Avstraliya, Yevropa ittifoqi, Hindiston, Yaponiya, Angliya va barliq erkinlikni suydigan davlatlarni o'z ichiga olgan xalqaro jamiyatni Sharq Turkistonni ishg'ol qilingan davlat sifatida e'tirof qilish va tashqi o'z taqdirini o'zi belgilash huquqini qo'llash orqali davomlashayotgan irqiy qirg'inchilikning tub sababini hal qilishga chaqirdi. Xalqaro jamiyatning texmi kuchlik jazolash, qonuniy javobgarlik va diplomatik besim orqali Xitoyning irqiy qirg'inchilik va mustamlikachilikka xotima berish uchun keskin harakat qo'llanish axloqiy va qonuniy majburiyati bor. Biz G'ulja qirg'inchiligidagi shahidlarni hurmat bilan eslaymiz va ularning qon qisosining unutilmaydiganligiga qasam qilamiz. Ularning kurash ro'yi bizning erkinlik, adolat va Sharq Turkistonning mustaqilligini to'liq asliga keltirish kurashimizda davomlashadi. Gap so'z bilan ko'ngil avundirishning vaqti o'tdi. Faqat Sharq Turkistonning to'liq ozod bo'lishila Uyg'ur, Qozoq va boshqa turkiy xalqlarning mavjudligi va erkinligini kapolatga ega qila oladi. Millat mücadilisimi yoki guruh jidilimi? Her milletning beshiga tuyuqsiz bir paytda hayot yoki mamot, qurtulush yoki inqiroz daqiqalari kelib qoladi. Kunimizda buni tarixning burilish nuqtasi deb atashimiz mumkin. Bu xil daqiqani sezalgan millatlar chaqmoq tezligida har ishni cho'ng bir kuch hosil qilish asosida tartibga solib mangdi. Bu bilan mavjudligi saqlanib hayot qoladi, qurtuladi. Ammo bu xil daqiqalarni o'tmish tarixidek g'aflatda va safolatda tuymasdan va sezmasdan o'tkazgan millatlar yo shu aman yoki bo'lmasa ma'lum mezgil o'tib munqarslikka yuz tutadi. Demak, bu xil daqiqalar millat tarixidagi bir burilish bosqichidir. Bugungi dunyoda hur va mustaqil yashayotgan bir qism millatlar mazkur qisqa mezgilning ahamiyatini tushunib, har sohada cho'ng bir tanzimot, ya'ni sistemlashish va islohotlarni elib berib aman qolgan bo'lsa, xo'rliq va asirlikda yashayotgan bir qism millatlar har davrni va har daqiqasini g'aflatda o'tkazib o'tgan va oqibat munqarislik bo'yinturqiga tutilgandir. Sharq Turkiston navbatda dal mush xil bosqichni boshdan kechirmoqda. Ya qurtulib yashaymiz, ya yutilib tugaymiz. Buni tarix belgilugisi. Biz buni bugun belgilay olmaymiz. Chunki istiqbolimiz, zehnimiz va tushunchalarimizda naqadar qorong'u bo'lgan bo'lsa, istiqbolimiz uchun bir burilish yasaydigan bugungi tarixiy fursatlarimizmi o'xshashla qorong'ulikda, ig'ir darajada g'aflatda va ihmolkorlik, ya'ni parvosizlikda o'tmoqda. Qanmı töktük, inqilabmı qıldık. Bir emas, bir neçə qitim qıldık. Lekin zulümga, asaretga qarşı milli direnişlerinin her qitim bizge qaldırıp ketkini faqatla açıq savaqlardan ibaret boldi. Bilimizki bu qanlıq savaqlar bizge qurallık ve qanlıq isyan kötürüş bilenla hiç gayege erişip bulalmaydıqallıqımızını öğretti. İşinəyliki, milletimizni hər tərəfdən bağlap, qımırlaşqımı macalını qoymagan maddi asaretin taşqiri, royimizni oxultayotgan mənevi asaret ortada turupdu. Milletni bu mənevi qulluqdan azad qılmay turub qılgan hər bir hərəkətimiz heç nəticə vermedi və vermegisi.
Darvaqa, bugungi echinishliq ahvolimizga nisbatan millatning ma'naviy qurtulishiga xizmat qilmaydigan har qanday bir jarayon hech bir mohiyatga ega bo'la olmaydi. Mohiyatda ega bo'la olmagan ekan, biror foydami elib kelolmaydi. Tushunib yetildiki, bugungi eng chong vazifa millatni ma'naviy asoratdan qutuldirishdir. Tariximizda bir burilish hosil qiladigan bugungi bu davr bizga ushbu vazifani topshirgan ekan, kelajak avlod albatta bugungi bu vazifaning mevasini kutadi. Demak, bundaq bir davrda yashayotgan har bir kishining harakat va faoliyat elib berayotgan har bir shaxsning bir vazifasi, texmi to'g'ri qilib aytsak, bir milliy burchi bor. Ish odamlari yurtning taraqqiyoti va olg'a besishning ko'yiga kirishi, ilm ahlilari bo'lsa ko'pchilikni oqartish, bilim tarqitish yo'lida qo'lidan kelgancha ish qilishi lozim. Matbuot va matbuotchilarmi umumining dard ahvoliga, fikri va tushunchasiga tarjimon bo'lishi kerak. Har kim o'z sohasida o'z g'ami va o'z g'oyasi uchun ishlab, so'zlab ketavergan taqdirda, buningdan kelib chiqadigan natija milliy mujodilani unutib, guruh jidili tug'dirishdan boshqa ish bo'lmaydi. Burhan Muhammadning tarjimasidagi millat mujodilasimi yoki guruh jidilimi nomli maqoldan ilindi. Bizga vaqt ayirganingiz uchun ko'pdan ko'p rahmat. Kelar qatimqi programmamizda ko'rishguncha Allohga omonat bo'lgaysizlar.